Assalomu alaykum aziz do'stlar, xabarlar kanaliga xush kelibsiz. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Bugungi dasturimizda 1-apreldan nimalar o'zgaradi? O'zbekistonda 2026-yil 1-apreldan e'tiboran mamlakatda bir qancha o'zgarishlar amalga oshadi. Ushbu o'zgarishlarning ayrimlarini bir yerga jamladik. Naqd pulga uy-joy va avtomobil oldi-sotdi bekor qilinadi. O'zbekistonda naqd pulga uy-joy va avtomobil oldi-sotdi bekor qilinadi. Bu haqida prezidentning 2025-yil 10-dekabr kuni qabul qilingan naqdsiz hisob-kitoblar iqtisodiyot ulushini qisqartirishga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonida so'z boradi. Unga ko'ra 2026-yil 1-apreldan quyidagilar uchun to'lovlar faqatgina bank kartalari yoki elektron to'lov tizimlari orqali amalga oshiriladi. Davlat organlari tomonidan ko'rsatilgan xizmatlar, elektr energiyasi, tabiiy gaz, ichimlik suvidan foydalanganlik uchun to'lovlar, alkogol va tamaki mahsulotlari, transportlarga yoqilg'i quyish shoxobchalari orqali aholiga neft, gaz mahsulotlari sotish va elektrda harakatlanadigan transportlarni zaryadlash bo'yicha xizmatlar, qiymati 25 million so'mdan oshmaydigan tovar va xizmatlar, ko'chmas mulk obyektlari ishlab chiqarilganiga 10 yildan oshmagan MNO va G toifaga kiruvchi transportlar hamda maxsus avtotransport vositalari sotish va sotib olish. Toshkent viloyatida 1-apreldan chiqindi tashish tariflari oshadi. Joriy yilning 1-apreldan Toshkent viloyatida aholi uchun maishiy chiqindilarni olib chiqish tariflari qariyb 40% ga, yuridik shaxslar uchun esa 20% ga oshadi. Aholi uchun chiqindi tashish to'lovi har bir kishi uchun oyiga 7840 so'mdan 10864 so'mgacha oshadi. Qishloq qurilish sanoatisiz hisoblanganda tarif 7000 so'mdan 9700 so'mga oshadi. Yuridik shaxslar uchun chiqindilarni olib chiqish tarifi 1 kubometr uchun 82880 so'mdan 97316 so'mgacha oshadi. Qishloq qurilish sanoatisiz esa 74000 so'mdan 86890 so'mgacha. Tariflar toza hudud Zero Waste, Zangota Obod, Angren Bunyod Faiz, Rahnamo servis va Ohangaron sanitariya tozalash korxonalari tomonidan ko'rsatiladigan xizmatlarga tatbiq etiladi. Davlat tibbiyot muassasalarining ish vaqti rejimi 5 kunlik ish haftasiga o'tkaziladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan 2025-yil 9-noyabr kuni qabul qilingan 336 tibbiyot va farmatsevtika xodimlarini qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga binoan 2026-yil 1-apreldan boshlab davlat tibbiyot muassasalarining ish vaqti rejimi 5 kunlik ish haftasiga o'tkaziladi. Bunda tibbiyot muassasalari ish faoliyatining uzluksizligini ta'minlash uchun bayram va dam olish kunlari navbatchilik asosida ishlash yo'lga qo'yiladi. Tur operatorlariga davlat byudjetidan subsidiya ajratiladi. Joriy yilning 18-mart kuni Narpay tumanida Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan Samarqand viloyati ijtimoiy iqtisodiyotni rivojlantirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda mahalliy tur operatorlar uchun ham yangiliklar e'lon qilingan. Xususan 1-apreldan boshlab tur operatorlarga 3 oy davomida jalb qilingan 1000 xorijiy turist uchun byudjetdan $5000 subsidiya beriladi. Qo'shilgan qiymat sog'liqning yarmi cashback sifatida qaytariladi. Ijtimoiy tarmoqlarda 5 milliondan ortiq kuzatuvchi bo'lgan 50 ta xorijiy blogerga O'zbekistonga kelishi uchun 7 kunlik bepul tur paket taqdim etiladi. Dunyodagi eng yirik onlayn sayyohlar platformasida O'zbekistonga sayohat targ'iboti bilan bog'liq xarajatlar ham qoplab beriladi. Farmatsevtika korxonalari yer, foyda va mol-mulk soliqlaridan ozod qilinadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida joriy yil 5-mart kuni farmatsevtika sohasini rivojlantirish bo'yicha ustuvor vazifalarga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Unda joriy yil 1-apreldan boshlab qayerda joylashganligidan qat'iy nazar yangi farmatsevtika vositalarini ishlab chiqarish, dorivor o'simliklar yetishtirish va qayta ishlash yo'nalishidagi loyihalar boshlanganidan e'tiboran 3 yil muddatga yer solig'idan ozod qilinadi. Tadbirkorlar loyiha ishga tushganidan boshlab 3 yil davomida foyda va mol-mulk soliqlarini to'lamaydi. Shu bilan birga
biologik faol qo'shimcha va kosmetika vositalarini ishlab chiqaruvchilar ham xom ashyo, uskuna ehtiyoti va butlovchi qismlar importi bojidan ozod qilinadi. Farmatsevtika korxonalariga o'z litsenziyasi biologik faol qo'shimcha ishlab chiqarishga ruxsat beriladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.